Assalomu alaykum hammaga. Mana 1.0 tayyor bo'ldi. Bugungi chuslo 2026-yil 22 fevral. Adres Samarqand Jonboy, bu yoqdan kelishi Unzot, Mazot o'tgandan katta trassa bu yoqqa o'tib kelsangiz Toshkentga o'tib ketasizlar. Zakaz asosida taklif berdik. 1.30 2.30 Shivillerdan mana 14 lik balonlar qilib berdik. Mashinani zapaskasi bilan ketadi. 1 tonna 600 lik. Mana yaxshi zamoklardan qilib berdik. Mana kuzov nomerlari otilgan. Mana oldi mana shunaqa shamol keskichi bo'lsin dedilar. Shunaqa qilib taklif berdik. Rushotkalar olinib qo'yiladigan universal qilib berdik. Orqalar yonga ochiladi, pastki tomoni pastga ochiladi. 1.30 ga 1.30 2.30. Adres Samarqand Jonboy, 2026-yil. Kimga shunaqa prinsipda kerak bo'lsa, shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi, Telegram, WhatsApp bo'ladi. 12 ta viloyatga dastlabki xizmatlarimiz ham bor, bu yerda tayyor prinsiplarimiz ham bor. Buni narxini 10 million so'mga qilib berdik. O'zimiz tanish akalarga o'zi 10,5 million chiqadi dedi. 10 millionga qilib berdik. Tentlar ham bor. Tentlarni mashinaning ko'tiga soldilar. 1.30 ga 2.30. Bulung'irga sotdik. Samarqand Bulung'ir. Mana katta trassani usti.